Translux yo'lovchi tashish xizmatlaridan foydalaning. Arzon va qulay. showbiznes.uz Showbiznes.uz dasturining 2-chi qismiga ham xush kelibsiz deb qolamiz. Avvalambor assalomu alaykum Feruza. Sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlar qanday? Bu joylardan chiqib keldim. Kayfiyatlar yaxshi. Faqat qora noch. Albatta, hozir ijodiy izlanishlar davrida, konsertga tayyorgarlik paytida, Navro'zga tayyorgarlik paytida anchagina toliqqan ko'rinasiz, asablar ham. Demak, eng birinchi savol bizning odatiy savolimiz bo'ladi. Ya'ni ijodingizdagi so'nggi yangiliklar haqida gapirib o'tsangiz. Ijodimda so'nggi yangilik shu konsert. Konsert dasturiga tayyorgarlik ketyapti katta. Konsertimizda 20 ta qo'shiq yangi bo'ladi, jonli bo'ladi. Shu, faqa shu. Tushunarli, yangi kliplar ham. Yangi kliplar ham bor, albatta. Yaqinda mana xalqimizga taqdim etgan klipimiz Yalli Yalli. Endi qolganlarini konsertdan keyin. Siz sekin chiqaraverasiz. Ha, xudo xolisa. Juda ham yaxshi. Undan tashqari balki qandaydir konsertdan so'ng chet elga safarlar mo'ljallangandir. Konsertdan keyin chet elga safarlar emas. To'ylarga safarlar bo'ladi. Juda ham yaxshi. Bilasiz, xalqimiz ajoyib. Har bitta xonadonda обязательно har yil to'y bo'ladi. Albatta to'y bo'lishi shart. Yaxshi. To'y tantana ketma-ket ulanib ketaversin. Konsertga tayyorgarliklar ayni qizigan payt. 28 martdan to 1 aprelga qadar o'tkaziladigan Yakkaxon konsert dasturingizda muxlislarni qanday sovg'alar kutmoqda? Ana shu sovg'alarni hozir azgina vaqf etsak. Sir desam bo'lmaydi. Keling endi ozgina o'shib shu muxlisligi ham qiziq bo'lsa. Ha, mayli bo'pti. Bu yil konsert dasturimizda ko'pincha Xorazm lapar qo'shiqlari ko'proq bo'ladi. Albatta yoqadi degan umiddaman. Endi albatta o'zim o'ynab etaman. Grekcha, arabcha stilda qo'shiqlarimiz. Yana yo'lladim. Yangiliklar nima bo'lishi mumkin? Shu nima yangiligim, nima yuraydagi, nima tilak istaklarim, niyatlarim bo'lsa, faqat shu muxlislarim uchun bo'ladi. Albatta ularga yoqadi degan umiddaman. Konsert uchun maxsus dekoratsiyalar ham hozir qurilayotgan bo'lsa kerak. Hamma narsa maxsus tayyorlanadi, kiyimlar. Ana shu ijodiy guruh haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Eshitgan bo'lsangiz, konsertimiz jonli ijroda bo'ladi. To'liqligicha. Musiqa rahbarimiz Farhod Sarbon guruhi Farhod aka. Chaladilar. Yaxshi. Ularning boshchiligida rejissyorimiz Abdrasht aka Galiyevich endi dekoratsiya ustasi. Dekoratsiya ustasi Sergey aka. Chernov. Chernov. Igor Yosif. Shu har doim kishu. Juda ham yaxshi. Qanaqadir ma'noda bitta musiqiy oiladek bo'lgansizlar. Ha, ajralish yo'q. Ajralish kerak emas. Yangiliklar izlab topishga harakat qilamiz. Albatta birdamlikda ajoyib ijod namunalari kelib chiqadi. To'g'ri. Odatda xonandalar konsert dasturi arafasida yoki konsertdan so'ng yangi albomlarini taqdim etadilar. Sizchi, siz yangi albomingizni qachon muxlislarga havola etmoqchisiz? Yangi albomim mana konsert kuni ketsa kerak. Konsert kuni sotuvga chiqadi. Albatta. Balki aynan Xalqlar do'stligi saroyida ham sotuvga chiqishi mumkin. Mumkin. Juda ham yaxshi, balki o'shanda devoriy suratlaringiz ham chiqar. Ha. Chiqadi. Muxlislar shu zahotiyoq qo'l qo'ydirib dastxat olishlari imkoni bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Axir bu konsertimiz muxlislar uchun bo'lgandan keyin nahotki shu afishaga qo'l qo'yib bilmasak. Juda ham yaxshi. Ulgurvamizu. Ulgurish kerak. Ha, to'g'ri. Konsertda mehmon san'atkorlar ham bo'lsa kerak. Yo'q. Faqat Feruza Jumaniyoz va uning o'zlari. O'zlari. Juda ham yaxshi. Yangi xonishlarni bir ikkitasini nomini ayta olasizmi? Endi o'ta hamma qo'shig'imiz yangi, lekin asosiy ma'noli, chuqur ma'noga ega qo'shiqlarimizdan Ezos qo'shig'imiz bor. Gul, ey gul, xush ko'rdim seni degan qo'shig'imiz menga juda ham yoqadi. Endi
Bu sırrını ham oshirayapsizlarin. Qiziqsa muxlislar uchun. showbiznes.uz Feruza Jumaniyozovani bu qadar tez ravishda imiji o'zgarishi hech kimni kutilmagan holda hayratlantirdi. Sizning yangi imijingiz hammani hayratga solgani tabiiy. Bu qadar o'zgarishning sababi nima bo'ldi? Voy, imijim o'zgargani yo'q, shu turishda turibman. Faqat endi bilasiz-ku, ham yerda shu gapni aytish jonga tegib ketdi. Sochimni o'rtadan ochib beraman, mana ko'rib turibsiz. O'shani yoniga ochganman, grimni sal kamroq qilganmiz. Xolos bo'ldi. Unga shuncha vahima qilib tashlashgan. Xudo saqlasin. Endi to'g'ri imijni o'zgartirib turish kerak, yangilik kiritib turish kerak, lekin kimlardir mana gapirishyapti, operatsiya qildiribdi, yuzini torttiribdi. Lekin mana ko'rib turibsiz. Xudo saqlasin. Albatta. Albatta, hali yoshman. Qari bo'lganimda ham bunaqa qildirish niyatim yo'q. To'g'ri. Nima ham derdik. Lekin fotosuratlarni o'zim tomosha qilganimda shunga guvoh bo'ldimki, umuman avvalgi foto kolleksiyaga umuman o'xshamaydi. To'g'ri, mana o'zimga ham shunaqa ko'rindi. Yangi uslubda qanaqadir. Kompyuter shunaqa qilgan bo'lishi mumkin, hali o'xshatmayman. Juda ham yaxshi. Qaysi tur jihatlardan ahamiyat beradigan bo'lsak, Gollivud aktyorlariga, aktrisalariga o'xshab ketgan jihatlaringiz ham bor. Merlin Marlonmi? Ularniki blondinka sochi, lekin meniki qora. O'shalarning sochiga o'xshaganroq nimada bo'ldi-da? Umuman siz chetel estradasiga, chetel mashhur kinematografiyasiga qiziqasizmi? Albatta, qiziqaman. Kimlarni sevib tinglaysiz va qaysi aktrisalar sizga ko'proq yoqadi? Qo'shchilardan keladigan bo'lsak, Madonnani yaxshi ko'raman. Aha. Xarakteri og'ir. Qandaydir, bilmasam, xarakteri yoqadi menga. Atak ovozi normalni, lekin xalq shuni yaxshi ko'radi. Qandaydir siri bor-da o'ziga yarasha. Hech kimda yo'q bir sir bor. Britney Spears yoqadi. Britney Spears ham ajoyib tarzda, juda ham tez ravishda ko'tarildi bu xonanda ham. Qandaydir nur yog'adi yuzidan, bilmayman, o'ynab aytishlari yoqadi. Aktrisalarga keladigan bo'lsak, bilmasam, ko'raveraman. Aktrisalar. Qaysi aktrisa yaxshi ijro etgan bo'lsa, shu film sizga ma'qul keladi. Yaxshi. Umuman mana shu chetel estradasiga murojaat qilganda siz qaysi xonandalarga o'xshashni xohlar edingiz? Xorijiy yulduzlarni inobatga olganda. Yo'q. Umuman hech qaysiga o'xshashga harakat qilmagansiz. Masalan, ijod tomonidan o'xshashni xohlayman. Lekin imij tomonidan o'xshashni xohlamayman. Ularning imiji juda ham bachkanaro. To'g'ri. Mayli, nima ham derdik, buni qo'ya turamiz, keyingi savolga o'tamiz. Ijodga bog'liq savollardan ozgina chetlashgan holda shaxsiy hayotga murojaat etsak. Oila a'zolaringiz haqida ham ikki og'iz to'xtalib o'tsangiz. Zero konsert berayotgan xonandagi asosiy dalda bu uning oilaviy turmush tarzi, yaqin insonlari bo'ladi. Oilada onam, ukam, akam, mana kelin bo'ldi, nevarali bo'ldi oyim. Nevarasining ismi Elbrus, o'g'ilcha bo'ldi. Shu. Ular dalda berib turishganligi. Dalda albatta. Ularni o'sha oddiy bir gaplari bilan qandaydir menga turtki bo'ladi. O'shalarni borib ko'rishim bilan xursand bo'lib ketaman. Yaxshi. Hozir bir savol qiziqtiradi, ya'ni ko'plab bizga kelgan maktublarda shu narsa so'raladiki, Feruza Jumaniyozovaning yoshlari nechchada? Ko'pchilikka qiziq. Yoshlari kimdir aytadi, 70-chi yillar atrofida bo'lishi kerak, kimdir aytadi 80-chi yillar atrofida deyishadi. 83-chi yilmi? 83-chi yil. Juda ham yaxshi. Demak, unutilmas kun. Siz uchun mana shunday kun bo'lganmi? Unutilmas kun mening birinchi konsertim. Shu kunni men unutmayman. Hech qachon. Shuni ozgina yodga olsak. Chunki bilasizmi, yillar davomida orzu qilgan niyatimga erishdim o'sha kun. Aha. Va yig'ladim va kuldim. Shuning uchun unutmayman. Albatta, orzular ushalgan kunda unutilmas kun bo'lib qoladi. Juda ham hayajonga to'la kun o'sha birinchi konsertim kun. Bundan tashqari, shaxsiy hayotdachi? Endi bo'lib turadi.
Hozir ko'rib turibman, Feruza Jumaniyoz va men kutgandan-da qaysir ma'noda kamroq gapiradigan inson bo'lib chiqdilar. Aslida men o'ylagandim. Gapiraman turib-turib. Ha, hozir kam gapirgisi kelyapti. Demak, charchagansiz biroz, to'liqqan ko'rinasiz. To'g'ri. Yaxshi. Bolalikda Feruza Jumaniyozova qanday qizaloq bo'lgani? Sho'x yoki mayus? Unchalik ham sho'x bo'lmaganman. Mhm. 9mi 9da uxlardim. Ertalab turardim. Bilmasam kam gapiroq qiz edim. Faqat kichkina bolalar bilan o'ynash yaxshi ko'rardim. Hozir ham shu. Tushunarli. Ani endi kelajakka ozgina nazar tashlasak-da, siz o'zingizni taxminan 8-9 yildan keyin qanday tasavvur qila olasiz? Yana shu show biznes olamida bo'lasizmi yoki umuman boshqa kasb egasi bo'lishingiz mumkin? Endi buni Xudo biladi, Alloh biladi. Taxminan hozir mo'ljallangan rejalaringiz bordir o'sha yillarga? Bilmasam endi nima desam bo'ladi ekan. Bir uy bekasimi yaxshi. Albatta ayol kishini taqdiriga ko'proq yozilgan narsa shu bo'lib chiqadiki, uy bekasi bo'lib chiqishadi ular. Oila va san'at. Qay birini tanlagan bo'lardingiz? Bu odatiy savol sizga erish tuyulishi mumkin, shunday bo'lsa-da ko'pchilikni qiziqtirgan savol bo'lgan uchun beryapman. Albatta hozir san'atni tanlagan bo'lardim, chunki bunga erishni o'zi bo'lmadim. Qancha mashaqqatlar, qancha tashvishlarni ustidan o'tdik. Yangi bo'ldi. Endi to'g'ri, albatta har bitta insonni Allohim jufti bilan yaratilgan. To'g'rimi? Jufti bilan yaratgan. Biroz menga to'g'ri keladigan inson, o'sha meni tushunadigan inson bo'lsa, men turmushga chiqib, oilani ham, san'atni ham bir yo'l olib ketasiz. Bir yo'l olib ketaman degan shu niyatim bor. Aha. Bu niyatlaringizga yetishingizga biz tilakdoshmiz. Rahmat. Hozircha topilmagan bo'lsa kerak. Yo'q. Yaxshi. Nima ham derdik, bizni efir vaqtimiz ham o'zini qo'yasiga yetib qolganligi sababli muxlislarga o'z dil izhorlaringizni yetkazishingiz fursati keldi. Muxlislarimizni kirib kelgan Navro'z bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman, ularga sog'lik tilayman. Nima deyman? Hammalarni xonadonlarida yaxshi kunlar bo'lsin. Bizda san'atkorlar shunday qilib xizmat qilaylik. Juda ham yaxshi. Rahmat ajoyib suhbatingiz uchun. Sizni san'atingizga rivoj tilagan holatda Avtoradio hamroh sizga omad yor bo'lsin deb qoladi. Sizga ham omad. Salomat bo'ling. Tashrifingiz uchun yana bir bor tashakkur. Siz bilan Show Business nuqtasi dasturida Mirtohir Mirg'ulomov bo'ldi. Keyingi dasturda yana uchrashguncha salomat bo'ling. Show Business.uz. Yangi nomlar, yangi qo'shiqlar, estrada yulduzlari hayotidan yangiliklar. Ular bilan intervyu. Showmen Mirtohir Mirg'ulomovning showbiznes.uz dasturida. Har shanba 7:30 da. Takroran, yakshanba 7:30 hamda 19:30 da. Showbiznes.uz.